2009 Captiva'mız. Neçe bu pozisiya? 2-3 qilingan. Banklari bor. 42 million banki bor, tayyor. Motor hali bo'la zo'r, undan gap yo'q. Mashina mexanikami? Avtomat, korobka. Kraskalar? Kraskalar bor 30%. Probegimiz qancha bo'ldi aka? 133 000. Xo'p, kreditini o'zi to'la oladigan bo'lsa necha pul tushadi? 12 000 so'rayapti. 8 000 kami bor. 12 000 uzlaganlar. 12 000 yopiladi. 12 000 ga shtir yopiladi. Gazmi bu? Yo'q. Gaz, propan. Mashinamizni ko'rib turibsizlar, 2-3 qilingan, deyapti. Motor hada o'ylab, chotki gap bo'lishi mumkin emas. Kraskalari ozgina bor dedi-ku, kraska. Chaqachuqlari bor. Kalitdan shakllami yo odam? Bo'laveradi. Kapotni ochib ko'rasizmi, ochiqmi ekan? Aka qo'lga o'xshar uni. Mana kapot holatlari ko'rinyapti deb o'ylayman. Zavod qibiz ekanmiz. Ko'ringlar, o'z nomerlarini so'rab beraman. Dokumenti bitaveradi. Bo'laveradi. Nomeringiz hoja ekani mashinasi. Nomeringiz aytib qo'ying, yozib qo'ying. Bu banki bor-u, banki vodiyliklarga-da bu xususiy bank, vodiyni bankidan chiqqan. Voha tomonlarga chiqib, endi vohaga faqat naqd pulga yoki barterga berishimiz mumkin. Barterga. Mashinalarga barterga bo'laveradi, devu mashinalarga. Devu mashinalarga barter qilaveramiz. Mashinaning kamchiligi yo'q, motor, xadavoy, korobka, xullas yarimtaga yuradi-da mashina. Mini bo'lsa bo'ldi. 5 ming deyapsiz, bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'yinglar. 820-93-li 820 11-33 O'zbekiston vaqti bilan telefon qilaman. Yili necha edi buni? 9 edi. 2009. Bo'laveradi aka, bozoringlar bersa, sog' bo'linglar. Qiziqadiganlar bo'lsa, O'zbekiston vaqti bilan o'sha nomerlarga telefon qilaveramiz. Bemalol 8000 kami bor.